O, Buvijon, to'xtang, qayerga ketyapsiz? Bozorga ketyapman. Nima edi? Buvi, pensiya oldingizmi? Ha, pensiya oldim. Endi ro'zg'orga продукт qilib kelay, bolam. Sen o'tirib tur, xommi? Buvi, qachongacha shu uyni o'ylaysiz? Undan ko'ra o'zingizni o'ylab yashang. Buvi, yuring. Undan ko'ra pensiya puliga ikkalamiz maza qilib maishat qilamiz. Baribir o'lib ketamiz, buvi. Siz bilan mandan nima qoladi? Yeganimiz foydaga qoladi. Ha, bir burday. Qayerda maishat qilamiz? Yuring buvi, o'zim sizni zo'r joyga olib boraman. Ho. Sen qiz meni qayerga olib kelding? Bittalarni bittasiga berishimoga. Yuring. Buvi, yuring, maza pitsa yeymiz. Oy, ay, sekin, sekin. Buvijon, bu yoqqa o'tiring. Aha, hop. Plastik kartangizni bering. Plastik nima qilasan? Bitta zakaz qilaman. Oh, sen qiz balosan de. Kodini bilasanmi? Bilaman. Assalomu alaykum. Men sizga zakaz bermoqchiman. Bitta pepperoni, tovug'i, ikki bitta free, oldiga ketchup qo'shib yuborasiz, ikki bitta free, keyin kofe, choy, ichidan chiqasiz. Mana plastik karta, kodi 4 1. Tushundingizmi? Va biror narsa yemaysizmi? Yo'q, o'zing zakaz beraver. Aha, hop, o'zim zakaz beraman. Zakazlarimni tezroq tayyorlab bering, hopmi? O. Bizagami bu? Ha? Shuncha narsa zakaz qildingmi? Yeymiz buvi. Qatimizga yeymiz. Oldimizga yeymiz. Oh. Buvijon, Bellissimo pizzalardan oling, osh bo'lsin. Mana qara bola. Bu Bellissimo pizzani bu uyga доставка si ham bormi? Bor buvijon, 35 daqiqada bepul yetkazib berishadi. Agar vaqtida pitsa kelmasa, sizga bepul promokod berishadi. Shunda pitsani tekinga olasiz. Tushundingizmi? Sen shuncha narsani qayerdan bilasan, u g'irtmizing? Men hamma narsani bilaman, buvijon. O. Chiq. Ana, qorin ham to'ydi, ha? Mana buvijon, yeganimizdan foydaga qoldi. Ha, foydaga qolmay o'lsin. Pulimni ham ado qilding. Buvijon, endi parkka boramiz. Park? Parkda pishirib qo'yibdimi? Buvijon, baribir o'lib ketamiz. Yuring, parkka boraylik. Qo'l ketavera qoling. O'z kartamda pul ham qolmadi. Pul yo'qol. Kartangizda 100 ming puli bor, buvijon.